Dubbing Leaders Club va Oyatollah Studio uchun maxsus tayyorlandi. Koinot cheksiz qilmaxi. Men, siz, hammamiz koinotning mitti bo'lagimiz. Biz koinotda mitti atomlardek bo'lsak ham, fikrlashimiz cheksiz. Galaktikalar to'qnashuvi, qora tuynuk sirlari, tumanliklar, hayot paydo bo'lishi, o'zga olamlar, kvazarlar, koinot qurilish ashyolari, plazmalar, zondlar, egzohayot, hayotning tugashi, supernovalar, buyuk kuchlar, hayrotamiz zulmatdan tortib yulduzlarning hayotigacha. Bularning hammasi koinot ko'rsatuvida.